Do'stimga prank qilaman deb o'zimga qancha negativlar orttirib olganimni hozir kommentariylar juda ham qiziq kommentariylarni o'qib beraman, kutasiz turinglar. Xato qildingiz baribir. Hazil ichida haqiqat bo'lib o'zi uchun bilib qo'ydi. O'zi uchun bilib qo'ydi. Qarang-ki. Lekin bir-birimizni juda yaxshi bilamiz, bunaqa narsa bo'lmaydi lekin. Deyman, brat, kechiring, shart bunaqa edi, oqibatinglar ko'rsatmasin. Abdurshi Spark Club Xorazm, Abdurshi bratan. Dilmurod, kechir, oshna. Sizni endi ko'rib turibman, lekin Abdurshi ikki inson ekansiz. Rahmat sizga, rahmat. Do'stim men pranklamada ko'klarga qarab qo'yibman, nima deyman. Bitta chumoqni shartini deb akaxon chestiga tegdingiz pul uchun. Bu yerda kim puliga harakat qilgan desak, u siz. Ular to'g'ri fikrlamanglar. Pul uchun ba'zi, pul uchun bo'lsa, meni qanaqaligimni juda yaxshi biladi-ku. Shart a'lo darajada bajarildi. Endi navbat sizlarga. Ularning cho'tiga pul tashlang. Ana, tashlaylar, homiylar, reklamaga berishimiz mumkin. Ahvatimiz ham, reklamalarimiz ham, ashyanaqalarimiz ham bangla yozib istoriyamizni 4,5 million odam ko'ryapti. Qaranglar lekin. Reklamani tiqib o'tyapti. Mana shu yerda siz reklamangiz bo'lishi mumkin edi hozir, bilib qo'yinglar. Deyman, mujik inson ekan. Abdushiy to'g'ri ish qildi. Prank deb hayotiga ko'rmagan insonni kommentariyasin deb yaqin inson dilini og'rish kerakmidi? Ha, kerak edi, chunki shart shunaqa edi. Farosatsiz shart bersa bajaraveradimi? Kechirma bunaqa befarosat treyderda. Ana bo'lmasa. Shu kerakmi? Nima qildi hozirga deydi, hali. Gitlerni haykalini tiklaganda haykal eskilamish kerak. Haykalni qo'yib ko'rishingiz kerak. Do'stimda. Rostdan ham boshqacha odam bo'lganda kallangizni uchirib olardi. Gapi yo'q tarbiyasiga. Okey, diqqat qiling. Ash tarbiyani bir yil o'zi berganman, jichasi o'zi ham. Если что. Trenerman bir yildan beri. Lekin bunaqa shart bermanglar, qadrdonlar, oqibat buzilib qoladi, baribir oldingidaqa bo'lmay qoladi отношения. Lekin malades sizlarga, qanaqa shart bo'lsa bajaryapsizlar. Jigar! Siz nima? Sherzod, o'nton, akajon Abdushiy. Lekin realniy bajaryapmiz lekin. Qo'ldan kelgancha. Ikki shartlarni bajarib ketmayapmiz, har shart to'g'ri kelsa. Bilib qo'yinglar. Qiziq bo'lish uchun sizlarga harakat qilyapmiz. Bo'lmasa alikuni ko'rdinglar, -2 gradusda borib olib, dairada cho'milish bu odamning sog'lig'iga risk. Lekin obunachilarga qiziq bo'lsin dedi. Faqat ahvat uchun emas, obunachilarga ham bizni ko'rganiga afsuslanmaydigan shartlarni bajarib beraylik deyapti. Bo'lmasa hamma shart bajaryapti hozir. Olib chiqib olib, kartinkaga pul to'lamay keting. Bu shart kim uchundir qiziqdir, kim uchundir qiziq emas bu. Biz odamlarga realniy qiziq narsa beraylik deb harakat qilyapmiz. Shuni tushunishinglarni xohlaymiz. Tushunganda ham shuni poddeshka qilib, davay deb turib, qo'ldan kelgancha poddeshka qilsanglar biz motivatsiya olamiz, darsga bosamiz. Deyman, mujik, kechir aktiv uchun nimasi bu? Oilam kasal desa ham darshi prank qildi-ya, plus. Ashga payt bo'lsa bo'lmaydi prank. O'sha kuni videoda ham aytdim-ku, vaziyatni kutdim men. Birinchidan, moliyaviy tomonlama hozir ozgina menga sinov kelgan vaqtda, lekin yaxshi emas. Endi bu положение bo'lib qoladi, shunaqa положение deydi. O'shaning uchun ko'rgan bo'lsanglar videoda imенно pulni 2-3 marta tiqqanman. Bilaman, deyman, pul uchun yurmasligini juda yaxshi bilardim-da men. O'shaning uchun pul mavzusini 2-3 marta tiqqanman, shu buni prank yana ham haligi azartlashsin deb turib, keyin kasal ko'rgani ketayotganini ham, undan oldingi kuni ham kasal ko'rgani ketganini juda yaxshi bilaman. Bu narsa realniy o'zim vaziyatdan foydalanish uchun qilingan narsani videoda ham aytib qo'ydim sizlar uchun. Lekin hamma narsa o'tib ketdi. Baribir obunachilaringiz uchun qildik. Ha? Men xafa emasman, xafa ham bo'lmayman, har qanaqa qilasiz. Lekin bir kun qaytaradi. Siz mana shunday xafa bo'lmang. Yomon jo'skisini qaytaradi. Aytyapman, qattiqroq qilaman. Men ham xafa bo'lsam kechiraman. Oldindan aytibdi. Dilmuroddan kechirim so'rang, do'st. Meni kechiring. I'm sorry, Jiga. Gap yuradi. I'm sorry, kechirim so'raysiz. I'm sorry. Ha? Jiga, Abdushiy. Shu bilan bugungi negativlar haqida o'qigan kommentarlarimizni yakunlaymiz. Agar bu rubrikamiz ham, ya'ni qiziqarli kommentariyalarni, o'zimizning videoga bo'lgan qiziqarli kommentariyalarni o'qish, reaksiyalarimizni berish yoqqan bo'lsa, bitta kommentariyada olovchani tashlab, layklarni bosib, podpiska bosib qo'yinglar va keyingi reaksiyalarni kutib qolinglar.